مين معنا يا شباب؟ عبد الله حبيب معنا من مشعر ميناء، حياك الله عبد الله، مساك الله بالخير. خم کسبم عبدالله مشرول خرام بولمش مینادن جانلی طرزده خازر افیرده. مرحمت عبدالله. مرحبا. حرمتلی خم کسبم و بزنی کزاتب ترگن تماشبینلر. تشریخ کنلرنین باشلنگنه بلن سزلرن مبارک باد ایتمن. بز مشرول خرام بولمش مینادنیز. خاجلرنین کلشنه میناگه آشقیب چادرلرگه جایلشلرنه جماراتلرگه بارشلرنه کزاتب ترگمن. من شونده اجایب مخیده تروب سیزلر بلن باغلن مختمن. اینن شو مبارک مسکنده اوزبیکستاندگی قرآن کرسلره رخباره استاز شیخ علی ابن فیض الله مخدوم بلن اچرشگنمدن بغایت خرسند من. خوش کلبسز شیخ علی. مقاری عموم دولت اوزبکستان. اهلا و سهلا حیاکم الله شیخ علی. اهلا بكم. اهلا بكم. خوش کردک. وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته. الله عز و جلدن سیز و بزلردن صالح عملارمزنه قبول قلشنه و ibodatlaringizni osonlik va tinch xotirjamlikda bajarib olishingizni so'rayman. Inshaalloh. Allohga hamd bo'lsin. Sizlarning delegatsiyangiz bizning mamlakatga qanday yetib keldi? Tashrih kunlarining ilk kunlarigacha ibodatlarni qanday kayfiyatda bajardingiz? Avvalan bismillahir rohmanir rohim va salatu vassalamu ala sayidina habibina Muhammad. Lasna faqat nahnu uzbekiyin. Al-ara alladhi arahu fi wujuhil hujjaj kulluhum. بسم الله الرحمن الرحيم اولا الله که حمد بولسن سیدمز و خبیبمز محمد صلی الله علیه و سلم گه صلوات و سلام لر بولسن نه فقط بز اوزبیکلر بلکه من کورب کزاتب ترگن برچه خاجلر ممنون ماشاءالله ایرپورت دگی ایلک کتب آلش گزل بولده زیرا بو شخر آمانلیک شخره جده هم ایلک و گزل طرزده کتب آلشده خصوصا میخمان خانلرگی کرب بارار ایکنمز او یردگی میخمان دوست سعودیالکلر بزنی جده یخشی کتب آلشده بزنی خاجلر نمه دیشته دین اولر بزنی جنت اخلی کتب آلگن دیک قرش آلشده دیشته مینین کزمگه یاش کلده و اولرگه جنتده هم شونده کتب آلنه سیزلر انشاءالله دیدم چونکی برچه متصدیلر جدا ایلق و چرایلی شکلده کتب آلشده دفلرنی چلشیب رسول الله صلی الله علیه و سلمنین دورلاره خجرت آنلرنی اسلتی بیباردلر برچه لاره خورسند بولیب قرش آلشده الله که قسم مینینگ ایتلرم جمرلب کتده یغلب یباردم بزنین تلویدینیمزدگی کورساتولرنی کورگنینگزده سیز هم شونگه گواه بولردینگز خاجلر تشریف بیورشار ایکن ایکی خرم خادمگه و ولیعهد محمد ابن سلمانگه تشکرلر ایتدلر الله اولردن راضی بولسن ایشلریگه برکه عطا قلسن و عمرلرنی ازون قلسن در حقیقت اولر یخشی ایشلرنی عملگه آشیرماقدلر اولر هر قندی مقتوفگه لایق الله اولرنی یخشیلیک بیلن مکافاتلسن الله عز و جل بو دعالرینگیزنی قبول قیلسن بیز هم بو تشریفینگیزدن ممنونمیز مدینالیکلر رسول الله صلی الله علیه و سلمنی کتب آلیشلریگه اوخشب کتب آلگنی حقیده گپیریب بیزنی یانده خورسند قیلدینگیز اینن شونده بولده بعضی حاجیلرمیز بیز جنتگه کیرگندک بولدیک دیشدی من اولرگه الله که قسم جنتده هم شونده کتب آلینسیزلر inshaalloh dedim yana ularga farishtalar ularning huzuriga har bir eshikdan kirib keladilar rod surasi 23 oyat degan oyatni eslatdim yana aytdimki sizlar ham bu yerga mehmon bo'lib allohning ziyofatiga kelmoqdasiz bundan xursand bo'lmaysizlarmi albatta shod bo'lasizlar deb aytdim Hojilarimiz bunday istiqboldan juda mamnun bo'ldilar. Hatto har joyda hojilarga xizmat qilish sharaf degan so'zlarni o'qimoqdamiz. Hatto ba'zilarini suratga ham olib, farzandlarimga yubordim. Ularga saudiyaliklarni ko'ringlar, haram ahlini ko'ringlar. Ular shunday baxtli insonlar, dedim. Dar haqiqat, Alloh taolo sizlarni mana shunday muborak joylar bilan siylagan. Allohdan buni yanada ziyoda qilishini umringiz va ishlaringizga baraka berishini so'raymiz. Sizlar qanday ham yaxshi insonsizlar. بهذه الارض الطيبه المباركه وربنا يعني نساله المزيد وربنا يزود من عمركم ومن اعمالكم و يعني نعم الرجال وانتم biz ham haram xodimlari bo'lishdan faxrlanamiz. Bu biz uchun sharaf. Biz bu tasvirlarni, ya'ni O'zbekistondan kelgan barcha ziyoratchilarni o'z kanalimizda e'lon qilamiz. Albatta biz sizlarni
xususan muftiy hazrat, delegatsiya raisi va konsullik xodimlari mamnun bo'lishingizni xohlaymiz. Darhaqiqat, biz bundan juda xursandmiz. Ayniqsa bu haqda bizga batafsil gapirib berganingiz uchun sizga rahmat aytamiz. Biz ham xursandmiz. Men o'zim va xalqimning salomi va tabriklarini yetkazmoqchiman. Xususan, hojilarimiz tarixida ilk marta sodir bo'lgan hodisaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev hojilarimizning holidan xabar olish uchun yurtimiz muftiysi bilan telefon orqali bog'lanib, hol ahvol so'radi. Ular telefon orqali suhbatlashdilar. Biz buni ko'rib turdik. Bu yurtimiz tarixida ilk marta sodir bo'ldi. Ehtimol, juda kam holatda prezidentlar bunday hol ahvol so'rab telefon qiladilar. Nega bular sodir bo'ldi? Sababi prezidentimiz ham bu yerga tashrif buyurdi. Ikki haram xodimi Saudiya qiroli va valiahd u kishini juda yaxshi kutib oldi. Alloh ularni yaxshilik bilan mukofotlasin. Allohga hamd bo'lsin. Ikki taraflama aloqalarimiz oldingidan ham yaxshilandi. Shuningdek, saudiyaliklar bizni Buxoriyning avlodi sifatida ham yaxshi ko'radilar. Albatta, o'z navbatida biz ham haram ahlini yaxshi ko'ramiz. Allohga hamd bo'lsin. Prezident va muftiy suhbatini ko'rar ekanmiz. U yerda ham muftiy hazrat aynan shu gaplarni aytdi. Alloh taolo muftiyimiz fazilatli shayx Nuriddin hoji hazratlarini yaxshilik bilan mukofotlasin. Adashmasam, muftiy hazrat Islom olami uyushmasiga a'zo sifatida qabul qilingan edi. Xuddi shunday. Muftiy hazrat Islom olami uyushmasiga a'zo bo'ldi. Islom olami uyushmasining oliy kengashiga a'zo bo'lgan edi. Ha, shunday. Yaqinda kelib, ulamolar bilan maslahatlashgan edi. Alhamdulillah, do'stona aloqalarimiz yanada mustahkamlashdi. Shu bois barcha ziyoratchilar, xususan o'zbekistonlik hojilar sharoitlar yaxshilanganini ko'rmoqdilar. Men shu fursatdan foydalanib, o'zimning nomimdan, farzandlarim va oilam nomidan hamda barcha hojilarimiz nomidan aytamanki, biz sizlardan rozimiz. Alloh ham sizlardan rozi bo'lsin. Saudiyaliklarning barchasidan, rahbarlari, hokimlaridan, xususan ikki haram xodimidan va valiahd Muhammad ibn Salmondan Alloh rozi bo'lsin. Alloh ularni yaxshilik bilan mukofotlasin. Hukaman va ruasaan va xosatan xodim al-harmayn al-sharifayn wali ahdihi wali ahdihi shayx al-amir Muhammad bin Salman. Jazahullohu va jazahumullohu khayral jaza. Allohumma amin. O'zbekistondagi Qur'on kurslari rahbari shayx Ali ibn Fayzulloh Maqdum hazratlari, sizga bu suhbat uchun tashakkur aytamiz. Darhaqiqat, shayx hazratlari bugungi kundagi manzarani chiroyli so'z bilan ifodalab berdi. Allohdan bu ziyoratchilarning hajini qabul qilishini, ibodatlarini mukammal tarzda tugal qilishlarini va yurtlariga salomatlikda, omonlikda va ulkan ajrlarga ega bo'lib qaytishlarini so'rab qolamiz. Shu bilan Minodagi suhbatimizga yakun yasaymiz.